235 yuz qism soliha ayolning atir upasi yuzlaridan nur yog'ilib turgan ofiyatli keksa bir muslima ayoldan bunday ko'rinishga qanday erishdingiz deb so'raganlarida u lablarimga haqni ovozimga zikrni ko'zlarimga halolni qo'llarimga ehsonni oyoqlarimga to'g'rilikni surtdim shuningdek qalbimga Alloh sevgisini aqlimga hikmatni nafsimga itoatni xirsimga iymonni ravo ko'rdim deb javob qaytargan ekan Ziyovuddin rahimning baxtli hayot sari kitobidan